Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan davom ettiramiz. Bugun 90-yillarning eng zo'r hit qo'shiqchisi Ravshan Sobirovning tavallud topgan kuni. Ravshan Sobirov 1975 yil 24 iyunda Toshkent shahrida tavallud topgan. Oilasi, turmush o'rtog'ining ismi Sakina, farzandlari Behzod va Safina. Ravshan Sobirovning barcha qo'shiqlari hit darajasiga yetgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa Setora guruhi bilan kuylagan Xayr maktabim qo'shig'i hozirgi kunda ham eng ommabop qo'shiqlardan hisoblanadi. Bugungi kunda Ravshan Sobirov qizg'in ijod bilan band. Kanalimiz nomidan Ravshan Sobirovni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.